بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu va taolo oylarning eng afzali bo'lmish Ramazon oyini va kechalarning eng muboraklari bo'lmish Ramazon kechalarini, ibodatlarning eng afzallaridan bo'lmish ro'zalarimizni dargohida qabul qilsin. Navbatdagi suhbatimizni dildan suhbat turkumida olib bormoqchimiz. Savol-javoblar erkin mavzularda suhbatlashamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Barchalarimizni o'zining haq yo'lini tanitib, unga ergashib borishimizda kuch, quvvat, havl ato qilsin. Xo'p. Telegram kanallarimizga kelgan savollardan o'qib boramiz. Biroz tungi bedorlik qiyomul laylida turgan birodarlarimiz kirib savollar bergunga qadar o'zimizda bor savollardan javob berishlikka harakat qilib boramiz. Sulton ismli birodarimiz Telegram kanaliga savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Ilmingizni Alloh ziyoda qilsin. Birinchi savol. Laylatul Qadr kechasi Ramazon oyining qaysi kuniga to'g'ri keladi? Debdilar. Ikkinchisi, bu kunda kechani bedor o'tkazib nafl namoz o'qish kifoyami? Uchinchisi, Qadr kechasida xuftondan to bomdodgacha ibodat qilgan afzalmi yoki to quyosh chiqqunga qadarmi? Debdilar. Umuman Qadr kechasi, Qadrga oid savol beribdilar. Bu to'g'risida to'xtalib o'tganmiz. Bizdan tashqari ham juda ko'p Qadr kechasiga tegishli mavzularni bahs qilgan va bu kecha to'g'risida ko'p fikrlar, mulohazalarni aytgan ulamolarimiz ko'p. Biz o'shalardan ba'zilarini keltirib fikrlarimizni umumiy xulosa qilib berishlikka harakat qilamiz. Laylatul Qadr o'zi Qadr kechasi degan ma'noni ifoda qiladi. O'zbekchada qadrni biz qiymat ma'nosida tushunamiz. Ba'zan miqdor ma'nosida ham tushunamiz. Aslini olganda Qadr kechasining o'zi yani lug'atda nimani ifoda qiladi desa, ulamolarimiz Qadr kechasi lug'atda bu bir narsani belgilash, o'lchovini, taqdirini belgilash ma'nosini ifoda qiladi lug'atda. Laylatul Qadr degani o'lchov kechasi degani, miqdorlarni belgilash kechasi degani. Bu al-qadru qadar kalimalaridan kelib chiqqan ma'nolarda shu narsalarni ifoda qiladi. Yana ba'zi ulamolar aytadiki, u Alloh subhanahu va taoloning qazo va qadari, insonlarning hayotidagi umumiy qazo va qadarlarni belgilaydigan kunga ham Qadr kechasi deb aytiladi deyishgan. Yana shunday narsalar bor. Insonning hayotida, ibaratun amma qadahullahu wa hukmu wa hakama bihi min al-umur, bu ikkinchi ma'nosi. Va qila huwa kaunu shay'in musawiyan li ghayrihi min ghayri ziyadatin wala nuqson. Qadr degani o'lchov ma'nosi bor, bu uchinchi ma'nosi. Ya'ni tarozining ikki pallasiga qo'yib teng tortilsa, miqdor qildi, qadr qildi degan ma'nolarni bildiradi. Bu lug'at e'tiboridan. Shariatda nima deyiladi? Qadr kechasining shar'iy istilohi nima? Islom shariati bizlarga Qadr kechasini fazilatlari to'g'risida
ishonchli xabarni keltirdi. O'sha ishonchli xabarni keltirgan zot belgilagan qadr kechasining shar'iy nuqtai nazarda nima deb tushunamiz? Shariatda bu Alloh subhanahu va taoloning bandalar qadarlarini, taqdirini belgilaydigan kunga qadr kechasi deyiladi. O'sha kuni, qadr kechasi kunida Alloh subhanahu va taolo ruhni nozil qiladi. Ruh bu Jibril alayhissalom va malaikalarni, farishtalarni u ruhga tobe qilib, qadr kechasining buyrug'i bilan yerga tushiradi. Va o'sha farishtalar yer yuzida har bir insoniyatni yillik qadarini, hukmini, qazosini, rizqini, ko'p narsasini yozadi, belgilaydi. Bu lavhul mahfuzdan olib belgilaydigan qadr kunlaridagi hodisalar bo'ladi. Mana shuni shariatda tushunamiz. Demak, qadr kechasi shunaqa e'tiborli kecha. Qadr kechasini agar topsangiz, sizni holatingizga ko'ra, shariatdagi o'rningiz, maqomingizga ko'ra farishtalar sizning holatingizni yozadi. Taqdiringizni, qadaringizni belgilaydi. Yillik, ya'ni hisobot qilishadi. Nima uchun qadr kechasi deb nomlangan? Nimaga aynan qadr deb belgilangan? Desa ulamolarimiz bir necha ma'nolarni aytishgan ekan. Qadr kechasining aynan qadr deb nomlanishiga avvalo shu kechada sharaf bor. Qadrni bir ma'nosi qadri baland, sharafi ulug' ma'nolarini berardi. O'sha sharafi ulug', qadri baland kecha bo'lganligi uchun Alloh taolo buni Laylatul Qodr dedi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Laylatul Qodri khayrun min alf shahr dedi. Laylatul Qadr ming oydan afzal dedi. Khayr dedi, yaxshi dedi. Demak, sharaf ma'nosi borligi uchun ham buni Laylatul Qadr deb nomlangan. Ikkinchi bir ma'nosi bor. Nimaga uni qadr deb belgilangan desa, chunki o'sha qadr kechasida mahluqotlarning, xususan insonlarning yillik umrlarining miqdori belgilanadi. Baxtli, saodatli, boy, kambag'al, tug'ilish, o'lish va bunga o'xshagan insonning yillik miqdoridagi yillik rizqlari taqsim qilinadi. Rizq deganda faqat moddiy o'lchov emas, rizq deganda uning hayotidagi barcha tushunchalar o'sha qadr kechasida yil hisobi bilan belgilanadi. Shuning uchun ham uni Laylatul Qodr deyilgan. Boshqa bir oyatda fiha yufraqu kullu amrin hakim degan Alloh taolo. Laylatul Mubaraka, muborak bir kecha bu qadr kechasi, unda har bir ish o'ta donolik, o'ta hikmat bilan ya'ni o'lchanadi, o'lchovga olinadi deyilgan. Qadr kechasining yana bitta ma'nosi ta'zim ma'nosi bor, ulug'lash ma'nosi bor. Chunki qadr kechasida ulug'lik nima? Mayli, choy bo'lsa bering. Qadr kechasini ulug'ligi juda ko'p hodisalar o'sha qadr kechasida ulug'lik kasb qilib ketadi. Misol uchun deylik, oddiy kunlardagi, oddiy kechalardagi Qur'on qiroati qadr kechasidagi Qur'on qiroatidan ustun bo'la olmaydi. Qadr kechasidagi qiroat ming oylik qiroatning savobidan ustun turadi. Agar ixlos bilan, haqiqiy maqom bilan o'qilsa. Shuning uchun ham Laylatul Qadr deyilgan, ya'ni Laylatu al-Azim, ulug' kecha ma'nosini ham berishgan ekan. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo qadr kechasini alohida o'zi uchun oyat nozil qilgan, sura nozil qilgan. Qadr surasi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Albatta biz uni, ya'ni Qur'onni qadr kechasida nozil qildik. Inna anzalnahu. Hu zamir bu joyda ishora. Olmosh deymiz biz. Olmosh
otga ishora qilish kerak, ya'ni Qur'onga ishora qilish kerak. Yuqorida oyat yo'q. Inna anzalnahu fi laylatin qadr desak, anzalnahu degi hu zamir olmoş Qur'onga ishora qiladi deymiz. Nimadan olamiz buni? Hadisdan olamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bayonlaridan bilamizki, anzalnahu dan murod Qadr kechasida Qur'on nozil qilganligiga ishora qilyapti Alloh taolo. Xo'p, sunnatni inkor qiladiganlar inna anzalnahu degi hu zamirdan nima ma'no berishadi? Inna anzalnahu hu zamirdan nima ma'no bor? Javoblari yo'q. Ya'ni sunnat inkor qilayotgan odamlarning faoliyatlari islom uchun xolis faoliyat emas. Sunnatni inkor qilayotganlarning faoliyati islomga zarar berishlik uchun qadamba qadam harakat qilayotgan toifa. Ular hech bir ilmiy asosga suyangan toifa emas. Har bir o'rinda bularni belgilab ketishimiz kerak. Alloh taolo anzalnahu dedi. Anzala kalimasi af'ala vaznida kelyapti. Af'ala bu arab tilida bir narsani birdaniga to'laligicha bir joyga olib kelib qo'ysa anzala bo'ladi, tushirgan bo'ladi. Misol uchun ikkinchi qavatdan bir qop bug'doyni pastga olib tushib qo'ysangiz anzala bo'ladi. O'sha qop, bir qop bug'doyni birinchi qavatga tushirdi bo'ladi. Lekin o'sha bir qop bug'doyni bir chelak qilib maydalab birinchi qavatga tushirib qo'ysangiz buni nazzala deyiladi. Ya'ni bo'lib parcha qilib tushirgan hisoblanadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo inna anzalnahu anzala kalimasini aytayotganidan, demak bu joyda Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni Lavhul Mahfuzga Qadr kechasida bir yo'la hammasini nozil qilganligiga dalolat qiladi. Keyin Lavhul Mahfuzdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga 23 yil mobaynida hodisa voqealarining taqozosi bilan muvofiq shaklda nozil bo'ldi. U payg'ambarimizga nozil bo'lishlik hikoyasini Qur'oni Karimda Alloh taolo zikr qilganda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va in kuntum fima nazzalna ala abdina." Biz bandamizga nozil qilgan kitobdan, vahiydan shubha qilayotgan bo'lsalar, bu payg'ambarning o'zi payg'ambar deb da'vo qilib o'zi to'qiyapti degan narsa desanglar, bunga shubha qilayotgan bo'lsanglar deb oyatni zikr qilganda nazzalna degan, anzalna emas, nazzalna degan, biz nozil qilgan degan. Nimaga? Chunki Lavhul Mahfuzdan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tushayotgan vahiy parcha bo'lib tushgan. Birdan kitob holatida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga o'sha suraning boshidan bugungi o'qiyotgan Qur'onimizning oxirigachasi birdaniga nozil bo'lmagan. Mana bu ilmiy haqiqat ulum Qur'onda alohida o'rganiladi. Bu ilmiy haqiqatdan biz ko'zlab yechib olishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri Qur'oni Karimning mo'jizaligiga dalolat qiladi. Qur'oni Karim 600 betdan oshiqroq kitob. Bizning hozirgi formatimizda yozilganda 600 betdan oshiq. Usmon mushafida ko'p bo'ladi, undan ham ko'p bo'ladi. Bu 23 yil mobaynida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga Jibril vositasi bilan hodisalarning sababi yoki besabab nozil bo'ldi. O'sha 23 yilda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qur'onni kitob holatiga keltirmadilar. Kitob qilib jamlamadilar, kimgadir o'qib berib, tahrir qilmadilar, bunisini tuzatish kerak, bunisini kesish kerak demadilar. Bu 23 yil mobaynida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam omonatni ummatga to'la-to'kis yetkazganlaridan keyin, vafot topganlaridan keyin Qur'onni kitob qilishlik tashvishi sahobalarda uyg'ondi. Ilk tashvish Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu davrlarida boshlandi. Hazrati Umar kelib bu gapni qattiq turib oldilar. Ey Abu Bakr, Qur'onni kitob qilib qo'yaylik dedilar. Chunki bir g'azotda 70 ga yaqin sahobaga xiyonat qilib, qori sahobalarni vafot toptirishdi. Shahid qilishdi. Shunda tashvish qildilar. Qorilar vafot top ketyapti. Qur'onni yodlaganmiz, qalbimizda hammamiz ko'tarib yuribmiz. Lekin ertaga buni kitob holatida ham rivoyat qilib qoldiraylik degan tashvishni keyin qilishdi.
va hammaning qalbida yod bo'lgan sahobalardan qorilarning qalbida yod bo'lgan Qur'onni hammaning ko'z o'ngida, hammaning guvohligida kitobga tushirib qo'yishdi. Sahobalar o'zlari qorilar to'ttasi o'tirib olib turib Qur'onni yozib qo'ysa bo'lardi. Hech kim bunga ixtirof qilmas edi. Nimaga to'tta sahoba yozdi, biz yo'qmiz demas edi. Ular 1400 yil oldingi akademik faoliyatni amalga oshirishdi. Bugun bu faoliyatni tahsinga loyiq faoliyat sifatida eslaydi. Ilmdan xabari bor odam, bir oz kitobni tushungan odam, ikki varaq narsa yozgan odam buning qadrini biladi. Kim tanqid qiladi? Kim bu kitobga deb past nazar bilan qaraydi? Ikki kalimani yoza olmaydigan odam. Gapirishi mumkin buni. Abu Bakr Siddiq Zayd ibn Sobitni chaqirdilar va atroflariga to'tta u kishiga tegishli qorilarni, ya'ni murattab qorilarni juri sifatida ya'ni qo'ydilar va qorilar bilardi Qur'onni, yoddan bilishardi, lekin ummat orasiga bu ish ilmiy omonat ekanligini ko'rsatish uchun hammaga e'lon qildilar. Kimni qo'lida yozilgan Qur'on bor, olib kelsin. Yozilganligiga ikkita guvoh bilan kelsin dedilar. Olib kelishib, qo'yib, ko'rishib masjidda, ya'ni qo'l yozmani yig'a boshlashdi. Qo'l yozmani yig'ishib, Qur'onni jam qilishdi. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bu ishni qoyil qilib yetkazdilar. Ana undan keyin qiroatlar o'rtasida Rasulullohdan faqat bir dona qiroat rivoyat qilinmagan. Bir qancha qiroatlar rivoyat qilingan. Qiroatlarning ham farqi bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir masjidga kirsalar, bir odam Qur'on o'qiyapti. Eshitsalar, Hazrat Umarga ta'lim berilgan Qur'on emas u. Namozni tugatgan zavoti haligi odamni yoqasidan ushladilar. Sen qayerdan Qur'onni buzib o'qiyapsan dedi. U men buzmayapman, menga Rasululloh shuna o'rgatganlar dedi. Yur deb Rasulullohning oldilariga olib keldi. Ey Allohning rasuli, bu odam Qur'on tilovat qilyapti. Lekin qiroati menga o'rgatgan qiroatingizdan emas dedi. Shunda Rasululloh qo'yib yubor yoqasini dedilar. Haligi odamga aytdilarki, Qur'on o'qi. Haligi odam Qur'onni o'qiganda hakada unzila ilayya dedilar. Mana shundoq menga nozil qilingan dedilar. Endi Umar san o'qi dedilar. Hazrat Umar o'zlariga o'rgatilgan ta'lim bilan o'qigandilar va hakada unzila ilayya dedilar. Menga shundoq nozil qilindi dedilar. Hazrat Umarning bir oz taraddudlari bo'ldi. Nahotki nima deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'ksilariga qo'llari bilan urib ibadi shayton ya Umar dedilar. Ey Umar, shaytonni uzoqlashtiring. Shaytonni uzoqlashtiring. Menga Qur'on 7 ahrufda nozil bo'ldi dedilar. Sab'at ahruf. Sab'at ahruf ham alohida ilmi bor, ulum Qur'onda gaplashganmiz buni. Demak, Qur'on Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari to'qib olgan kitob emas, bo'lishi mumkin emas. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarida kitob bo'lgani yo'q edi. U sahobalarning qalbida Qur'on sifatida o'rnashgan edi. O'sha sanad kelyapti bugunga qadar. Kitob uni tasdiqi xolos, rasmiy ko'rinishi. O'shaning uchun uni rasmul Qur'on deyiladi. Qur'onning qalbdagi yotturgan Qur'onning rasmi u. Asl Qur'on qalbdagi Qur'on. Yoddagi, hifzlardagi tilovat qilinayotgan qorilarning o'zaro bir-birlariga sanad orqali yetkazib kelayotgan ilm asosiga qurilgan Qur'on bu Qur'on. Endi hadislarni inkor qilayotgan besunnatlar, hadislar yolg'on to'qilgan deyotganlar bir to'xmatni uchini sahobalardagi Qur'on qiroatining rivoyatiga ham uryapgan bo'lishadi. Buni bilib qilishyapti. Biroz shubha uyg'otib olishsa, biroz musulmonlarning o'rtasiga bu narsalarni singdirib olishsa, ikkinchi etapda Qur'on ham shubhalilikka olib borishadi. Hadisda aqliga to'g'ri kelmaydigan narsalar bor, shuning uchun inkor qilamizmish. Seni aqlingga to'g'ri kelmaydi, seni aqling chunki bu narsalarni ko'tara olmaydi. Uni bizning ulamolarimiz aqliga to'g'ri kelishligini ko'rsatib berishgan. Daru ta'aruzul aql va naql degan kitoblar yozishgan. Aql bu kelayotgan naqlga zid kelmaydi hech qachon. Agar sog'lom aql bo'lsa, naql sahih bo'lsa, hech qachon aql uni inkor qilmaydi deyishgan. Ularning maqsadlari nima? Oldin hadislarga shubha uyg'otishsa, o'sha aqlga to'g'ri kelmaydigan
hodisalar deb gapirayotganlarini keyin Qur'ondan ham gapirishadi. Qur'onda ham insonning aqli ko'tara olmaydigan ishlar bor. Iso alayhissalotu vasallamning beshikda gapirganlarini aql ko'taradimi? Ko'tarmaydi. Iso alayhissalotu vasallam o'liklarni tiriltirayotganlari aql ko'taradimi? Aql ko'tarmaydi. Moddiy hayotga, moddiy dunyoga to'g'ri kelmaydi bu narsalar. Iso alayhissalotu vasallam tug'ma ko'rlarni ko'zini ochyaptilar bittasilar. Aqlga to'g'ri keladimi? To'g'ri kelmaydi. Fan tasdiqlaydimi? Tasdiqlamaydi fan. Fandan ustun narsalar bular, mo'jiza sifatida e'tirof qilinadi. Qur'onda turibdi. Solih bandani yosh go'dakni o'ldirganligini aql ko'taradimi? Aql ko'tarmaydi. Nimaga o'ldiryapti yosh bolani deydi. Demak, sunnatni inkor qiladiganlarni kimni do'st tutayotganligiga ham e'tibor berishingiz kerak. Ularning asl do'stlari dahriylar, ateistlar. Ateistlar qila olmagan ishni bular biroz munofiqona amalga oshirmoqchi bo'layotgan toifa. Ateistlar Qur'onni ham, hadisni ham inkor qilishadi, Allohni ham inkor qilishadi. Bular biz Allohga iymon keltiramiz, Qur'onga amal qilamiz, hadis kerakmas deb xuddi ateistlarni qilmoqchi bo'lgan dushmanchiligini islomga qilmoqchi bo'lishadi. Bu bizdagilarning saviyasi u qadar emas, lekin bularga o'rgatayotgan o'sha Yevropada turgan, Angliya maxsus xizmatlari tomonidan ishlab chiqilgan proyektlar, Turkiyada tarqagan bu ilohiyotchi nomi bilan harakat qilayotgan xoinlar aynan shu ishni qilishayotgan odamlar. Biz aqidamizni bularning zararli tushunchalaridan himoya qilib olishimiz, ularga qarshi immunitetlarimizni hosil qilib olishimiz kerak ilmiy asosda. Ya'ni Alloh taolo aytibdiki, inna anzalnahu. Biz Qur'onni Laylatul Qadrda nozil qildik. Qadr kechasida nozil qildik, deyapti Alloh taolo. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Qadr kechasini sizga nima bildiradi? Qayerdan bilasiz? Qadr kechasi to'g'risidagi ma'lumotlar Qur'on nozil bugunga qadar ilmiy maydonda, ilmiy bahslarda yo'q edi. Alloh taolo biz Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik deb ortidan "Oma adroka ma laylatul qadr" dedi. Qadr kechasini sizga nima bildiradi? Qattan bilasiz, Qadr kechasi haqida sizda ma'lumot yo'q axir. Bilmasdingiz. Bu ilmdan xabaringiz yo'q edi. Butun insoniyat bu ilmning oldida ojiz edi. Deb Alloh taolo davomidan Qadr kechasining nimaligini bayon keltiradi. Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Qadr kechasi ming oydan ustun turadi. Nimasi ustun turadi desa, Qadr kechasida qilingan ibodatning fazli boshqa oylarda qilingan ibodatning ming oylik fazlidan ustun turadi. Aynan bu oyatning nozil bo'lishining sababi nuzulida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Bani Isroilda yashab o'tgan bir inson to'g'risida, Shamun nomli bir mujohid to'g'risida sahobalarga gapirib beradilar. Aytadilarki, bizdan oldingi, bizni ummatdan oldingi qavmlarda bir odam yashab o'tgan. Ismi Shamun, turli xil rivoyatlar bor, nomlar to'g'risida biroz farqlar bor. Bu odam ming yil kunduzi Allohning yo'lida jihad qilgan, kechasi Alloh uchun qoyim bo'lib ibodat qilgan. Bu odam dushmanlar bilan har doim jangda g'alaba qozongan. Bu odamning qilgan ibodatlarini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday maqtadilarki, sahobalar tamanni qilib qolishdi. Va bir oz taassufga borishdi. Bizda unaqangi ming oylik umr yo'q. Ming oy taxminan 83 yilga to'g'ri keladi. Biz bunaqa ming oy ibodat qiladigan umrga ega emasmiz. Qanaqa qilib endi u odamlarning, bizdan oldingi ummatning bu fazilatiga qanaqa erishamiz? Deganda
الله سبحانه وتعالى ليلة القدر خير من ألف شهر آياتنا نازل قلده قدر كيشسن تابسنجز وشا بني إسرائيل ده ibodat qilib o'tgan, ibodatni ham kunduzi bilan jihod qilgan, kechasi bilan qoyim bo'lgan ibodatdagi insonning amalidan qadr kechasidagi ibodatimiz ustun turar ekan. Buni, demak, qadrini bilishimiz kerak, g'animat bilishimiz kerak, buni xuda behudaga o'tkazib yubormasligimiz kerak. تنزل الملائكة والروح وش كتشدة ملائكة لر وروح جبريل عليه السلام نازل بلاد شو هذا يريزك تنزل الملائكة والروح ملائكة لر بلان روح نازل بلاد روح تن مراد جبريل روح الأمين شانشلي بوجن فرشتة يرجع نازل بلاد شو هذا فيها من كل أمر وش قدر كتشسنت حرب إشنين تسرب وشن تشد تنزل الملائكة والروح فيها من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر وكتشد تا تان أتكنجة قدر سلامت لك بولد وتساكن كتش بولد بو آيات كريمة دن قدر كتشسنين قچان إكالليجن تفاول قلب hisoblab olgan ulamolar bor. Endi hadis shariflarda juda ko'p rivoyatlar kelgan. Sahih to'plamlarning barchasida Qadr kechasining fazli to'g'risida alohida hadislar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Buxoriyda rivoyat qilingan hadisda marhamat qiladilarki, taharru laylatul qadri fil ashr al awakhir min ramazon. Ramazonning oxirgi 10 kunligida qadrni istanglar deganlar. Shu oxirgi 10 kunlikda ekanligiga bu hadis sahih hadis dalolat qiladi. Yana Muslimda qilingan rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi" deganlar. Ya'ni kim Qadr kechasida iymon bilan savob umidini niyat qilgan holda qoyim bo'lsa, ya'ni o'sha kechani ihyo qilsa, namoz o'qib chiqsa, qiroat qilib chiqsa, salovat aytsa, istig'for aytsa, duo qilsa, o'sha kechasi uxlamasa, nima bo'ladi? Uning avvalgi gunohlari hammasi kechiriladi. Qadrning kechaning fazilatlaridan biri. Oysha onamizdan yana rivoyat bor. Buni Imom Termiziy sunanlarida keltirganlar. Oysha onamiz radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Ey Allohning rasuli, agar men Qadr kechasini topib qolsam, Qadr kechasiga musharraf bo'lsam, nima qilay? Nima so'ray deganlar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quli, Allohumma innaka afuvun karim تحب العفو فاعف عني deganlar. Ey Allohim, albatta sen af qiluvchi o'ta karamli zotsan va af qilishni, kechirishlikni yaxshi ko'rasan, meni kechirgin deb duo qil deganlar. Qarang, bandani bir fazilatni so'rashdan ko'ra gunohini kechirishligini so'rashlik muqaddam turar ekan. Chunki banda ilk avvalo gunohlardan poklanish kerak. Fazilatlarga ega bo'lishlik gunohdan poklanishdan keyin turar ekan. Chunki xatolar insonning kasbi, xatolar insonning xilqatida, jibillasida bor narsalar. Biz xatolardan qutulgan paytimizda nusratga erishamiz. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, Islom ummatining yutug'i hech qachon askarning ko'pligi bilan bo'lmaydi deganlar. Askarimiz ko'p bo'lib yutmaymiz biz deganlar. Bizning yutug'imiz dushman bilan bizni xatolarimiz solishtirganda biziki kamroq bo'lsa yutamiz deganlar. Chunki xatoimiz kam bo'lishligi, gunohimiz kam bo'lishligi bilan Allohga yaqin bo'lamiz va dushmanga qarshi Alloh bizga yordamga keladi. Yordam beradi, biz yutamiz deganlar.
lekin xatolarimiz, gunohlarimiz dushman bilan teng bo'lsa, idda masalasi, ya'ni sanoq masalasida ular ko'p, gunohlarimiz ular bilan teng, u paytda biz ularga yutqizamiz deganlar. Demak, ilk qadr kechasi, hatto qadr kechasini topganingizda ushlagan narsam oltin bo'lsin demas ekanmizda, qadr kechasida Allohumma innaka afuvun karim tuhibbul afva fa'fu anni deyishimiz kerak. Meni gunohlarimni kechirgin parvardigoro, xatolarimni kechirgin parvardigoro deyishimiz kerak ekan. Demak, qadr kechasini qachonligi to'g'risida mavhum bo'lib qolgan mavzu, qadrning qachonligini hech kim bilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kechada qadr kechasining qachon ekanligini aytmoqchi bo'lib, u kishiga xabar bo'lib chiqqan paytlarida eshik oldida ikkita sahoba bir-biri bilan tortishib turgan ekan, urushib. Ularni ko'rib, ularni islohga chaqirdilar-da, keyin aytdilarki, qadr kechasi meni esimda edi. Ikkita odam kelib janjal qilayotgani sababli esimdan ko'tarildi. Inshaalloh bunda ham yaxshilik bordir. Qadrni toq Ramazonning toq kechalaridan qidiringlar, izlanglar dedilar. Va yuqorida aytganimiz Buxoriyning rivoyatida oxirgi 10 kunlikdan izlanglar dedilar. Demak, juda yaqin bizga ishora qilib qo'ydilar. Oxirgi 10 kunlikni toq kechalarida o'ta e'tiborli bo'lishimiz kerak. E'tikof o'sha oxirgi 10 kunlikda o'tirishga harakat qilishimiz kerak. Toq kunlarga o'ta xaris bo'lishimiz kerak va o'sha kechalarda qadrini bilishimiz kerak. Faqat non, ovqat, gaz balon so'ramasligimiz kerak. Biz ummatning nusratini so'rashimiz kerak. Ummatga istig'for aytishimiz kerak. Gunohlardan poklanishlik uchun eng ulug' kechalar sifatida uni qadrini bilishimiz kerak. Oyati karimada Alloh subhanahu va taolo inna anzalnahu fi laylatil qadr degan. Ha? Biz Qur'onni laylatil qadrda nozil qildik degan, tushirdik degan. Va ma adroka ma laylatul qadr degan. Yana laylatul qadrni qaytadan zikr qilyapti. Sizga laylatul qadrni nima ekanligini qattan bilasiz, sizga nima bildirdi deyapti. Bu qaytadan zikr qilishlik aslan olganda balog'at fanida va ma adroka ma hiya deyish kerak edi. U deyish deb olmosh bilan ifoda qilsa joiz edi, lekin Alloh taolo yana qaytadan laylatul qadrni zikr qilyapti. Uchinchisida ham hiya xoyrun min alfi shahr desa ham bo'lardi. Laylatul qadrni hiya u ming oydan afzal desa bo'lardi, lekin bu joyda ham laylatul qadr xoyrun min alfi shahr dedi. 3 marta laylatul qadrni zikr qildi. Ulamolarimiz bu joydan tafaul olishgan. Hadislarda kelyapti, oxirgi 10 kunlikni toq kechalarida qadr kechasimi? Ha. Nima uchun Qadr surasida 3 marta laylatul qadr zikr qilindi? Nima uchun? Buni bir hikmati bo'lish kerak. Qur'oni Karimning har bir harfi ilohiy bashorat, ilohiy message, ya'ni xabar. Laylatul qadr oyati 9 ta harfdan iborat. 3 marta zikr qilinganda 27 bo'ladi. Demak, 27-chi kechaga ishora qilyapti oyat deyishgan. Chunki hadis shariflarda ham 27-chi kechada ligi to'g'risida hadislar bor. 29 ga ham bor. 25 ga ham bor, 23 ga, 21 ga ham hadislar bor, 27 ga kuchli hadislar bor. Oyat ham 3 marta Laylatul Qadrni qayta zikr qilishligidan 27 ga ishora qiladi deyishgan. Va o'sha Qadr surasida inna anzalnahu fi laylatil qadr va ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ O'sha joydagi hiya endi olmosh bilan keldi. O'sha hiya qadr kechasi hiya degan hiya kalimasi
yuqoridan inna anzalnani harflaridan sanab kelsangiz 27-chi o'rinda turibdi. Demak, shuni ham ishora qilib aytishganki, Qadr kechasi 27-chi kechada deyishgan. Qadr kechasining alomatlari qattan bilamiz. Qanaqasi Qadr kechasi ekanligini bilamiz desa, bir qancha sabablari bor. Bittasi Qadr kechasida oydinlik bo'ladi. Oydin, yorqin kecha bo'ladi. Yana Qadr kechasida musulmon odamning, mu'min odamning qalbida xotirjamlik bo'ladi, o'ta sakinat bo'ladi. Hamma narsadan qalbiga xushvaqtlik kiradigan kecha bo'lib qoladi u kecha. Va sokin, yengil shabada bo'ladi. Biroz yomg'ir yog'ish ehtimoli ham bor, bu ham uning alomatlaridan biri bo'ladi. Va Qadr kechasini, haqiqatda bu kecha Qadr ekanligini alomatlardan biri, ertalab tongda quyosh nuri xuddi barkashga o'xshab chiqayotgan paytda odamning ko'zini olmaydigan nur insonni ko'zinga qattiq bir inshiroh qilmaydigan darajada, odamni ko'zini quyoshga bemalol tikiladigan darajada quyosh chiqadi. Nimaga desa, chunki farishtalarning ko'pligidan quyoshning nuri biroz so'nib qoladi. Bu ham bir alomatlaridan hisoblanar ekan. Sahih Muslimda rivoyat bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Qadr kechasining tongida quyoshning shu'lasi bo'lmaydi deganlar. Shu'la o'sha insonning ko'zini qamashtiradigan yorug'ligi bo'lmaydi deganlar. Qadr kechasida eng afzal amallar nima? Desa, Qadr kechasidagi eng afzal amal kechqurungi xufton namozini jamoat bilan birga o'qish. Bismillah. Jamoat namozini, xufton namozini jamoat bilan o'qish eng birinchi qilinadigan ish. Shom namozini ham jamoat bilan o'qib, xufton namozini ham jamoat bilan o'qib va iloji borlar masjidda, e'tikof o'tirganlar e'tikofida, ayollar uylarida taroveh namozlarini o'qigandan so'ng Qur'on qiroatiga ham vaqt ajratishadi. Bir pora o'qishadi, ikki pora o'qishadi, uch pora o'qishadi. Biroz o'zlariga Qur'on qiroatidan charchoq sezsalar, keyin zikrlarni reja qilib olishadi. Istig'for aytaman faloncha. Istig'forni ham qiblaga qarab, cho'kkalab o'tirib, Alloh subhanahu va taoloni o'ziga bog'lanib aytiladi. Va salovatga ham o'rin berish kerak. Ma'lum bir miqdorda salovat aytaman deb uni ham o'tkazish kerak. Subhanalloh, alhamdulillah, bularni, zikrlarni ham bir qancha sanog'ini o'tkazish kerak. Keyin namozga e'tibor berish kerak. Namoz, nafil namozlar, qazosi bor odamlar qazo namozlarini, hojat tiborlar hojat namozlarini o'qib, bu namozdan ham bahra olish kerak. Shundan tashqari ilmiy suhbatlarga ham vaqt ajratish kerak. Ilmiy suhbatlar, savol-javoblar qilish kerak. Qadr kechasidagi xatolardan saqlanish kerak. Qadr kechasida g'aflatdan chetlanish kerak. Xatolar nima? Odatda Qadr kechasida dasturxonni to'ldirib bezatiladi. Osh bo'lsin, sho'rva bo'lsin, to'rt xil, besh xil ovqatni qilinadi. Ovqat pishguncha jamoatlar o'tirib olib, xiring-xiring hangoma qilib o'tirishadi. Ba'zi jamoatlarda ikki xotinlikdan mavzu boshlaydi. To sahar kelgunga qadar ikki xotinlikni janjali, ikki xotinlikni gurungi bilan kechani o'tkazib borishadi. Tez saharlikni olib kel, osh yeymiz deyishadi. Bunday qilmaslik kerak. Bu odamlarni yengil mavzular bilan Qadr kechasidan g'aflatda qoldirmaslik kerak. Sigaret
sahobalarning hayotidan bir o'qib, ahli ilmlarning hayotidan, salaflarning hodisalaridan o'qib, bunga vaqt ajratish kerak. O'sha kechani qadrli, e'tiborli hisoblab chiqishimiz kerak. Xo'p, aytishimiz kerak bo'lgan savolga tegishli gaplar tugadimi? Keyin bomdod namoziga jamoatga borish kerak. Shunda xuftonni jamoat bilan o'qidingiz, bomdodni jamoat bilan o'qidingiz, kechasi bilan ibodatlarni qildingiz. Ba'zilar umuman uxlamay chiqishlikni shart demaydi. Charchagan odam bo'lsa biroz mizg'isin, hech zarari yo'q. 10 minut, 15 minut, yarim soat, 1 soat uxlab olsa bo'ladi. Chunki xuftonni jamoat bilan o'qisa, bomdodni jamoat bilan o'qisa, sahih rivoyatda kechani kecha bo'yi ibodat qilib chiqqanlik savobiga ega bo'ladi. Ibodatlardan ko'zlangan maqsad o'zini qiynash emas. Ibodatlardan ko'zlangan maqsad qalbingizda xursandchilik bilan, rag'bat bilan Allohga bo'lgan ibodatni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, diplomat degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli kanal ijodkorlari. Sizlardan bir savolim bor edi. Yaqinda onam olamdan o'tdilar. Ularni qabrlarini ustiga panjara o'rnatamiz dedilar dadamlar. Men bunga rozi bo'lmadim. Onam aytgandilar, panjarada qabrlar, qabrdagi ruh qiynaladi degandilar. Biz endi qabrni ustiga nima qilsak bo'ladi? Oldindan rahmat javob uchun debdilar. Vafot topgan insonning qabriga tiriklar uchun kerak bo'ladigan narsalarni ishlatish makruh, isrof hisoblanadi. Panjara temirdan bo'lsin yoki bu turli xil qimmatbaho toshlardan bo'lsin, joiz emas, to'g'ri emas. Vafot topganlarga bunaqangi dabdaba qilishlik to'g'ri emas. Qabr insonlarni hayiqtirib qo'rqitib turish kerak. Qabrga borgan odam shu joyga kelishligini o'ylab, oxiratni eslash kerak. Qabristonga kirib o'lgisi kelib ketmaslik kerak, ya'ni. Shunaqa qabrlar bor. Bir qabristonda aylanib o'lgisi kelib ketadi odamni. Bu endi bir istiora ma'nosida gapiryapman. Unaqa bezab tasamaslik kerak. Bizning islom shariatimizda qabrni bezash yo'q. Qabrlar shu tuyani o'rkachini singari tuproq bo'lib turish kerak. Yomur yoqsa Allohning rahmati bo'ladi. Narsa chiqsa Allohning rahmati istig'for aytadi. Panjara qilsa, u panjaraga pul saplash kerak. U pulni yetimga bering, yesirga bering, onangizni haqqiga duo qilsin deng. O'sha foydali, o'sha manfaatli. Hatto qabrga pishgan g'ish ishlatish makruh. Pishgan g'ish chunki tiriklarga kerak. Qabrni belgi qilib qo'yish desa bo'ladi. Bitta belgini qilib raqam qo'yib qo'yasizmi? O'sha qabrni nimaligini ajratib turadigan, kimga tegishli ekanligini bildirib turadigan holat qilsa bo'ladi. Lekin qabrni tiriklar uchun kerak bo'ladigan narsalar bilan bezash joiz emas. Agar bezalaversa, qabr ko'p joyni egallab ketadi. Yevropalarda eng katta muammo qabriston yetishmasligi. Chunki qabrga eng qimmatbaho toshlardan sag'analarni qilishadida, u qabr shu bilan buzilmaydi. Odam o'lishi doim bor, yana u odam o'ladi, yana joyiga egallaydi. Qabrlarning narxlari falon pul bo'lib ketadi. Muammo shaharsozlik masalasi bilan shug'ullanadigan mutaxassislar qabrlardagi shu toshlarni muammo qilishadi. Shu muammo sababli shaharda qiyinchiliklar yuzaga keladi. Islomda bo'lsa undaqa emas. Qabr tuproqdan iborat. Ma'lum bir vaqtdan keyin u qabrni buzib, ustiga boshqa qabr qilsa yoki ustiga boshqa binolarni qilib foydalansa bo'ladigan. Ma'lum bir muddatdan keyin qabristonni buzib tashab, o'rniga boshqa narsa qilishlikka ijozat bor shariatda. Tosh qilib, panjara qilib, boshqa narsalar bilan uy qilib tashalsa, qabrning qabrlik xususiyati, qabrlik ibratiga putur yetadi.
bu narsalarga biz hissa qo'shmasligimiz kerak. Xo'p. Malak degan profildan savol beryaptilar. To'g'rirog'i bir mavzu tashabdilar. Bu mavzuni balki bir kun alohida suhbat qilarmiz. Assalomu alaykum, zino haqida gapirib bersangiz debdilar. Inshaalloh bu mavzuni Alloh nasib qilsa alohida bir mavzu sifatida qo'lga olamiz. Zino gunohi kabiralardan. Islom shariati harom degan va had joriy qilgan gunohlardan. Dunyoning o'zida uning jazosi bor. Oxiratda jahannamga tushishlik uchun alohida jahannamda joy hozirlangan gunoh bu. Tavbasiz o'tgan odamlar, bu qilgan ishining e'tirofini qilmagan odamlar dunyoda xorlikka, dunyoning o'zida o'ta tashlandiq hayotga qoladi va o'limi juda ayanchli bo'ladi. Zinokorlarning o'limi ayanchli bo'ladi. O'sha o'ldirib yoqib ketibdi, falon narsa sanchib ketibdi, yoki yuziga kislota sepib ketibdi. Bunga o'xshagan narsalarning hammasi zinokorlarning 98% da amalga oshiriladi. Chunki ular iflos odamlar, zino bilan shug'ullanadigan, zinoga mukkasidan ketgan odamlar toza odamlar emas. Ya'ni tozalikka yurgan odamlar emas. Ularning aylanayotgan chuquri iflos chuqur. U chuqurda albatta ifloslik bilan xotima topadi, tavba qilmasa. Oxiratda bo'lsa o'ta og'ir jinoyatlarning azobi ularga beriladi. Tandir ichida ularni yoqiladi. Bunga alohida inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Barlaviylar haqida ham so'rabdilar. Barlaviylarni ham bir o'tirib suhbat qilamiz inshaalloh. O'zgina javob berganmiz. Uzun-uzun mavzularga biroz tafsilot kerak. Qisqa javob berishlik to'g'ri emas. Manchester United profilidan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Meni bitta savol qiynab keladi. Iltimos shunga aniqlik kiritib bersangiz. Ayol kishi eri bilan qo'shilgandan keyin to'liq hamma joyini yuvishi shartmi? Yoki agar sochini o'rgan bo'lsa, faqat badanini yuvish kerakmi? Chunki bu savolga ikki xil javob oldim. Bittasi sochini o'rgan bo'lsa, faqat badanini yuvadi desa, ikkinchisi yo'q, hamma joyini yuvish shart dedi. Qaysi birining javobi to'g'ri debdilar? Ayol kishi sochi o'rilgan holda bo'lsa, badanining hammasini yuvish bilan birga boshining aslini ham yuvadi. Sochchi o'zini yuvmaydi. Sochni yuvish shart emas. Soch o'rilgan bo'lsa, boshning asliga tagiga suv tekkizsa bo'ldi. Badanning hamma joyiga suv tekkizadi. Soch o'rilmagan bo'lsa, unda sochini ham yuvish kerak bo'ladi. Qosimov degan birodarim savol bergan ekanlar. Ramazon oyida Qur'oni Karimni o'zbekchasini xatm qilishlikni niyat qilgan ekanlar. Chunki arab tilini bilmayman deyaptilar. Ba'zilar bunday qilma, ustozing shayton bo'lib qoladi deyapti debdilar. Yo'q. Siz qiroatni, masalan, taroveh namozlarida qiroatning orqasida somi bo'lib turishingiz ham hozircha sizga xatm o'rnini bajaradi. Tarovihlarga ishtirok eta olmay, unda ham chala bo'lib qolgan bo'lsa, birorta qorini ovozlik variantini qo'yasiz va uni eshitib 30 bora Qur'onni eshitib chiqsangiz ham, bu ham xatmni bir ko'rinishi hisoblanadi.
Abdurahmon degan birodarimiz, assalomu alaykum qora aka, bir inson o'zidan qarzdor bo'lgan insonga zakot berishi va bir oz muddat o'tgach qarzini so'rashligi joizmi? Shu ish to'g'ri bo'ladimi debdilar. To'g'ri bo'ladi. Zakotni qarzga aralashtirmaslik kerak. Ya'ni avval ham aytganmiz, zakotni beradi. Zakotga muhtoj bo'lsa, olishlikka haqiqatda shu ehtiyoji bo'lsa, zakotni unga beradi va zakot ado bo'lgandan keyin alohida keyin qarzini haqqini so'rashlikka haqqi bor. Qarzing bor, menga ber deyishga haqqi bor. U olgan odam, yo'q, men bu narsa hozir pulim bor, sendan olgan zakotim bor, uni men senga bera olmayman, falon joyda sendan ko'ra muhtojroq joyim bor, unga berishim kerak desa, haqqi bo'lish kerak. Albatta, uni so'rashlikka ham sizning ham haqqingiz bor. Farrux Salimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Soat 2 largacha uxlamay turib tahajjud namozini o'qisa bo'ladimi dedilar. U tahajjud bo'lmaydi. Soat 2 gacha uxlamay keyin namoz o'qigan nafl namoz bo'ladi. Tahajjud o'zi arabcha so'z. Tahajjada degani uxlab uyg'onib o'qilsa, tahajjudning ma'nosi shu. Uxlaydi bomdod xuftondan keyin uyg'onib namoz o'qiydi kechqurunda. O'shani nomini tahajjud deydi. Uxlab turib keyin namoz o'qidi bo'ladi. Agar uxlamasdan o'qisa, uni qiyomul layli deydi. Ihyaul layl deydi. Kechani ihyo qilish, kechada uxlamasdan qoyim qilib chiqish, namoz o'qish ma'nolarini beradi. Tahajjudni ajri, tahajjud to'g'risidagi gapning fazilatning bir ma'nosi ham shu. Inson uxlagandan keyin uyqudan kechib turib namoz o'qishligining fazli bor. Chunki uyqudagi odam uyqusidan kechib turishligi kuch talab qiladi. Shirin uyqudan voz kechishlikni talab qiladi. O'shandan voz kecha olsangiz tahajjud bo'ladi. Uxlamasdan borib o'qisangiz u tahajjud bo'lmaydi. Xo'p, Abdulbosit degan birodarimiz yozyaptilar. Assalomu alaykum. Sizga noo'rin gapirib qo'ysam, oldindan uzr so'ragan holda e'tiroz bildirmoqchiman. Diniga qiziqqan birodarlarimizning savollariga imkon darajada javob berayotganingizdan Alloh rozi bo'lsin. Lekin o'zingizga ham ma'lum bo'lsa kerak, ba'zi bir savollarga javob berishda qoningiz qaynab qoladi, qaynab ketib qoladi. Shaytondan bo'ladigan g'azabni bosa olmaysiz. Tanqidga ham doim e'tiroz va keskin raddiyalar, qo'pol so'zlar bilan javob qaytarasiz. Lekin o'zingiz kanalda Shayx Ramazon Buti rahimahullohning qanday bag'ri kenglik bilan javob qilishlarini joylagansiz. Oddiy xalq ahli ilmlardan o'rnak olish kerakligini ham yaxshi bilasiz. Har tomonlama ibrat bo'la oladigan ahli ilm bo'lishga harakat qiling. Har qancha g'azabingiz qaynasa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga xilof qilmay muloyim bo'lishingiz kerak. Sizga aql o'rgatishga yetadigan ilmim bo'lmasa ham, Alloh taoloning va eslating albatta eslatma mu'minlarga manfaat berur degan oyatiga binoan shu eslatmani aytishga qaror qildim. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin debdilar. Alohida tashakkur, bu bizni xatolarimizni o'ta madaniy suratda yuzimizga aytayotganingiz uchun, albatta siz aytayotgan gap jon bor. Ba'zan jahl keladi, ba'zan bizga nisbatan bo'layotgan provokativ savollarni provokatsiya ekanligini e'tibordan chiqarib qo'yamiz. Bu qilayotgan xatolarimizni o'nglashlik uchun doim tayyormiz. Albatta aytayotgan gaplaringizni qabul qilamiz. Inshaalloh bu borada qo'limizdan kelgancha islohotlarga harakat qilamiz. Ramazon Buti rahimahullohni o'sha bag'ri keng bo'lganlari, u kishidan kelib uzr so'ragan odamlarga shaxsiy adovatdan kechirdim deganlari, bu u kishining haqiqatda ilm borasida, ilmga amal, fahm borasida ham, taqvo borasida ham peshqadam zot ekanlariga dalolat qiladi. Bizning kamchiligimiz ko'p, nuqsonimiz ko'p, har doim e'tirof qilib aytaman.
ilm ahli sifatida man o'zimni bir mezonga, taroziga qo'ymaganman, qo'ya olmayman, hayo qilaman, chunki ilm ahllarini ko'rganman. Ilm ahllarining oldida biz solishtiradigan, solishtirma og'irligimiz yo'q. Undan tashqari hech qachon mendan ibrat olinglar degan da'vodan uzoqman. Hech qachon bu da'voni qilmayman. Chunki ibrat olinadigan inson emasligimni o'zim yaxshi bilaman. Men aytayotgan gaplarda xuddi bir shamning misoli bor. Aytayotgan gaplarimda sahih rivoyatlar bo'lsa, salaf ulamolarining ibratlari bo'lsa, ilm borasidagi gaplari bo'lsa, u shamning yorug'iga o'xshaydi. O'sha yorug'dan manfaat olaverasiz, o'sha yorug'dan foydalanib, yo'lingizga foydalanib qilaverasiz. U shamning erib tushayotgani, o'zi yonib ketayotganiga e'tibor bermaysiz. Chunki bizni ham bir kun kelib sham sifatida yonib bitishimiz bor. Bu dunyodan tongda kelib shomda qaytishimiz bor. Qaytib ketgan paytimizda biz o'zimiz yongan, o'zimiz tushgan, o'zimiz qilgan xatolarimizni albatta zimmamizda, bo'ynimizda o'zimizga nisbatan deb bilamiz. U xatolarimizga kimdir ergassa, bizning siyratimizdagi xatolarimizni bu ilm deb oladigan bo'lsa, ularni ogohlantiramiz. Yo'q. Bu xatolar bizning xatolarimiz. Shaxsiy xatolarimiz. Bu xatolarimizga ergashing demaymiz hech qachon. Aytayotgan sahih rivoyatlarga, hadis va oyatlarning mafhumi, salaf solihlarning, ahli sunna va jamoa ulamolarining ilmiy haqiqatlarini gapirsak, ularga ergashing. Va bu aytayotgan gaplarimizda hech qachon biz o'zimizni farishta demaymiz. Orqamizda ikkita yelkamizda ikkita qanotimiz bor demaymiz. Xatolarimiz bor. Xato bilan xiyonatning farqi bor. Xato xato. Bu insonning tabiatidagi bor narsalardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mashhur sahih rivoyat. U zot sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Kullu bani adam xato'un" Xoyrul xattoina tawwabun deganlar. Har bir inson bolasi, har bir inson farzandi, odam farzandi xatokordir. Xattoun o'ta ko'p xato qiluvchidir. Xoyrul xattoina tawwabun. Eng yaxshi xatokorlar bo'lsa, tavba qiluvchilardir. Tavba qilishlik fursatini Alloh taolo barchamizga ato qilsin. Keskin tanqidlarga keskin gapirasiz degani, tanqid agar tanqid maqomida bo'lsa, uni doim qabul qilishlikka harakat qilamiz. Lekin tanqid nomi bilan aslida o'zlarining buzuq mafhumlaridan kelib chiqqan ma'noni o'rtaga tiqishtirishayotgan bo'lsa va bundan atrofda kimlardir yangi dinni o'rganayotgan birodarlarimiz ta'sirlanayotgan bo'lsa, ularga keskin javob berishlikni salaf ulamolarining maslagi deb bilamiz. O'ta qattiq gaplarni gapirishgan. O'ta keskin gaplarni gapirishgan. Shariatning maqsadlariga Rasululloh sollallohu alayhi va sallam muvofiq bo'lgan odamlarga doim muloyim gapirganlar. Shaxsiy tushunchadagi shaxsiy adovatlarga hech qachon shaxsiy adovatlashmaganlar. Lekin dinga nisbatan, shariatga nisbatan xiyonat qilgan yoki shariatga nisbatan zid yurgan odamlarga keskin gapirganlar. Bani Mahzumiyya qabilasidan bir ayol o'g'irlik qilib qoladi. O'g'irlik qilib qo'lga tushadi. Juda obro'li qabila, u qabilaning bu ayoli, u ham obro'li xotin, qo'lini kesish kerak. Shunda o'rtaga odamlar tusha boshlaydi. "Ya bu odamni qo'lini qanaqa kesamiz?" deyishadi. O'ta obro'li qabiladan, o'ta obro'li oiladan endi o'g'irlik qilib qo'yibdi. Shunga Rasulullohga bir o'rtachi qo'yaylik deyishadi. Kimni qo'yamiz deganda Usama ibn Zaydni qo'yishadi. Usama ibn Zayd bu Zayd radhiyallohu anhu ning o'g'illari. Ya'ni Zaydni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ta yaxshi ko'rganlar. Laqablari Hib bo'lgan. Mahbublari bo'lgan. O'g'illari Usamani ham yaxshi ko'rganlar. Hib ibn Hib bo'lgan u kishi. Ya'ni
muhabbatlashgan yaxshi ko'rganlarining o'g'li yaxshi ko'rganlari. Shunaqa zot bo'lganlar, Usama ibn Zayd. Shuni o'rtaga qo'yishgan, sen kirib gapir, Rasululloh seni eshitadilar gapingni deb. Usama kirib aytgan, ey Allohning rasuli, Bani Mahzumiyadan bir ayol o'g'irlik qilib qo'yibdi, u unaqa otam emas o'zi. Shuni kechirsangiz deganda o'ta muloyim bo'lgan zot, o'ta axloqli bo'lgan zot, o'ta bosiq bo'lgan zot yuzlari qizarib, g'azablari kelib, jahllari chiqib darrov mehrobdan odamlarni to'plab xutba qilganlar. Ayyuhannas amma ba'd deb. Ey odamlar, sizlardan oldingi qavmlarning halokatga uchragani boylari jinoyat qilsa kechirishdi. Kambag'al, ojiz, g'ariblar jinoyat qilsa ularga jazo joriy qilishdi. Sizlar ham mendan Allohning haddi to'g'risida o'rtacha odam qo'yasizlarmi? Allohga qasamki, Fatima o'g'irlik qilsa qo'lini kesaman dedilar. Fatima qizim, eng yaxshi ko'rgan qizim o'g'irlik qilsa qo'lini kesaman dedilar. Bunga o'xshagan hodisalar bor. Ya'ni bu nima uchun kerak bizga? Ba'zan to'g'ri tushunish uchun, ba'zan ba'zi provokativ savollarga keskin javoblarning atrofida kimlardir ta'sirlanib qolayotganining e'tibori bilan keskin javoblarimiz bor. Bundan ko'z yummaymiz. Xatomi? Xato bo'lsa to'g'rilashga harakat qilamiz. Lekin bu menga samimiy aytayotgan, xato qilayotgan ishingizdan tavba qiling deyotgan odamlarni har doim bosh ustida ko'ramiz. Otabek Muhanov degan profildan birodarim savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Besh sunnatlarning oyatda kelgan hadis kalimasini ko'rsatishib, mana hadisdan qaytarilgan deyishmoqda. Tushuntirib bersangiz oldindan rahmat debdilar. Hadis kalimasi bu besh sunnatlarni bu tarzda ishlab, ya'ni bu tarzda shubha uyg'otishlikka harakat qilishayotganlarining sababi hadis kalimasining o'zini bir xil ma'nosi bilangina o'rtaga qo'yib, shubha uyg'otishga harakat qilishadi. Hadis kalimasi Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda kelgan. Bir necha o'rinlarda kelgan. Qur'oni Karimning hadis kalimasini ishlatganda ba'zi o'rinlarda o'sha fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun degan oyatlar bor. Ya'ni bu hadisdan keyin yana qaysi hadisga iymon keltirasizlar? Ya'ni Qur'oni Karimdagi oyati karimaning o'zidagi hadis kalimasining o'ziga kelgan iymon keltirishimiz kerak edi. Qur'onga iymon keltirishimiz kerak edi. Boshqa hadislarga nimaga iymon keltirasizlar degan gapni keltirishib, mana sizlar hadis degan sunnatda kelgan hadislarni Qur'on rad qilyapti deyishadi. Mana shu joyda xiyonat qilishadi. Birinchidan ular bu ilmdan bexabarliklarini bilamiz, ilmsiz odamlar. Undan tashqari xiyonat qilishyapti kalimalarga. Hadis so'zi so'z ma'nosini Allohning oyatlaridan keyin yana qaysi bir bandalarning gapiga ishonasiz? Allohning vahiysidan keyin yana kimning gapiga ishonasiz degan gap mutlaq mushriklarning kalimalari, afsonalari, asotirlariga ishora qilyapti Alloh taolo. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari ham dindan gapirayotgan bo'lsa, Allohning oyatlari hisoblanadi. Rasulullohning hidoyatlaridan keyin yana qanaqa hidoyat bor degani bu o'z aslida.
نساء سورة الله تعالى من خمد قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره دين مسخرة قلنيت كان شريعة شيار لار مسخرة قلنيت كان مجلس ده أترمين دين الله تعالى ولار بلان أترمين أترسنجز حتى يخوضوا في حديث غيره باشقا حديث كا أتمجل لاري چديبت بو جايدة وشا حديث معقول جاب معناصلة boshqa gapni gapirishsa u o'tiring ular bilan deyapti. O'sha joydagi hadisga ishoning, ergashing deyapti. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Bu hadisdan keyin, ya'ni Alloh nozil qilayotgan oyatlardan keyin yana qanaqa sizlarda boshqa gapni gapirasizlar? Qanaqa gap sig'adi bu yerda deyapti. Gap ma'nosi. Rasulullohning hadislari ma'nosi emas o'tdi. Qani Rasulullohning hadisiga ergashasizlar oyat turganda nimaga demayapti? Va hal ataka hadis Musa? Musoning hadisi sizga kelmadimi? Musoning xabari, Musoning voqealari sizga kelmadimi? Hadisdan ma'no bu joyda voqealar, xabar ma'nosi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xabarlariga iymon keltiramiz chunki oyati karima Musoning xabari sizga kelmadimi deyapti. Xabar ma'nosi bor. Hadis Rasulullohning hadislarigina emas. Shu ma'nodagina emas. Bu sunnatni inkor qiladiganlar xiyonat qilishyapti bu ma'noda. هل اتاك حديث الجنود جنود حديث سيزگه kelmadimi bu ham bor هل اتاك حديث الغاشيه غاشيهning xabari sizga kelmadimi bu ham bor فما لهؤلاء القوم لا يكادون ويفقهون حديثا bu odamlarga nima bo'ldi bu qavmga nima bo'ldiki gapga tushunishmaydi bu gapni quloqlariga olishmaydi tushunishmaydi hadisdan murod gap bu joyda ومن اصدق من الله حديثا Allohning so'zidan boshqa tasdiqlanadigan söz var mı? وَكَذَٰلِكَ يَجْتَب۪يكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ مِنْ تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ مِنْ تَأْوِيلِ الرُّؤْيَا Bu ahadisten murad tüş. Tüşler. Şunca manası boptırıp nimaga aynen Resulullah'ın hadislerine ta'na kılışadı. Çünkü ular maksatli adamlar. Hıyanat üçün pul ogan din shariatni buzishlik uchun orqa plandagi odamlarning mardikorchiligini qilayotgan odamlar. Nimaga aynan Rasulullohning hadislariga ishora qilib, bu hadislar noto'g'ri deyshyapti. Chunki xiyonat bor, Rasulullohni maydondan tushirib, o'rnlariga o'zlarini o'tkazishmoqchi. Xoinlarning mardikorligi bilan islomni buzishmoqchi. Qo'llardan kelmaydi. وما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه آيتلر bu to'qilgan gaplar emas bu joyda gap ma'nosida to'qilgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari to'qib olib gapirgan gaplar emas bular lekin bu o'zidan oldingi o'zining oldidagi gaplarni tasdiqlaydigan kitob bu oyatlar ma'nosida ifoda qilinyapti Demak, juda ko'p kelgan ekan hadisning ma'nosi. Hadis ma'nosida mana Allohning hadisidan keyin boshqa qaysi hadisga iymon keltirasizlar deganda Rasulullohning hadislarini inkor qilmayapti oyat. Allohning vahiysi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini ham o'z ichiga oladi. Qur'oni Karimda va atiyullohu va atiyur rasul kalimasi bor. Oyat bor. Bir necha o'rinlarda kelgan Ibn Abbosdan
yo Abdulloh ibn Mas'uddan bo'lgan rivoyat bor. U kishi aytdilar, aytadilarki, Qur'onda shunday juftliklar bor, biri bo'lmasa ikkinchisi qabul bo'lmaydi. Shu juftliklardan biri atiyulloh va atiyur rasul. Allohga itoat qilish, rasulga itoat qilish. Kim Allohga itoat qilaman desa-yu, sunnatlarga itoat qilmasa, Allohga itoati yolg'on bo'ladi. Bo'lmaydi, epla olmaydi. Allohga itoat, Rasulullohga itoat orqali bo'ladi. Chunki Alloh Rasulullohga vahiy jo'natdi. Sizga menga vahiy kelgani yo'q, kelmaydi undan keyin. Allohga itoatni Rasulullohga itoat orqali amalga oshiramiz. Va arab tilida vav mug'oyarani ifoda qiladi. Atiyulloha va atiyur rasul. Vav bilan kelyapti. Allohga itoat qilinglar va Rasulga itoat qilinglar deyapti. Vavdagi ma'no mug'oyarani ifoda qiladi. Allohga itoat qilish bilan Rasulullohga itoat qilishlikni farqi bor bo'lib chiqadi. Allohga itoat qilish oyatlar bo'lsa, Rasulullohga itoat qilish Rasulullohning hadislari orqali bo'ladi. Bu ilmiy haqiqatlarga yaqinlashmagan, buning ko'chasidan o'tmagan oddiy bir savol beryapmiz besunnatlarga. Alloh taolo فَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ deyapti Juma surasida. Juma kunida nido qilinsa, namozga chaqirilsa, fas'au ila zikrillah, Allohning namoziga, ibodatiga shoshilinglar deyapti. Vadarul bay', savdoni tark qilinglar deyapti. O'sha joyda juma namozining farzligi kelib chiqadi. Juma kunida biz peshin o'rniga juma o'qiymiz. Farz. Buni hamma bil ittifoq qabul qilgan. Juma kunining namozi farz. Xo'p, sunnatni inkor qiladiganlar qaysi jumani juma namozi deyishadi? Oyatdan chiqarib bersin bizga. Savolga javob yo'q. Payt bo'lishyapti hozir. Bitta haqorat gapni tashab qo'yishib, provokatsiya qilishib, mavzuni sabotaj qilishadi. Juma kunida 5 ta namoz bor. Bomdod namozida juma o'qiymizmi? Peshin namozidami? Asr namozidami? Shomdami? Xuptonni o'rniga o'qiymizmi? Oyatdan chiqarib bersin bizga. Kutyapmiz, 20 soat bo'ldi taxminan. 20 yildan keyin ham javob berish olmaydi, Qur'ondan chiqarish olmaydi uni. Juma namozining peshin namozini o'rnida o'qilishligi hadisda kelgan. Juma farzmi? Farz. Hamma ittifoq qilganmi? Ittifoq qilgan. Yo, juma farz emas desa, biz ularni e'tiborga olmaymiz. Ular zotan Islom shariatining manhajidan chekaga chiqqan odamlar bo'ladi. Jumaning farzligini inkor qilgan odam dindan chiqadi. Juma farz. Lekin oyatdan qaysi namoz u juma? Peshin o'rniga o'qiladimi uni, qaysi asr o'rniga o'qiladimi? Buni topib berish olmaydi. Qani Allohning oyatigagina iymon keltiramiz, hadislar kerak emas deb bizga javob bersin? Javob berisha olmaydi. Shuning uchun ularni bu safsatalariga ilmiy asosda javob berish kerak, mutaxassislar javob berish kerak. Bilmagan odamlar ular bilan haqoratlashib o'tirish xato. Ularning tegirmoniga suv quyish bo'ladi. Ularga ilmiy haqiqatlarni tashlang, javob bersa bersin, bahslashing, bo'lmasa tark qilish kerak. Xo'p, endi jonli muloqotimizda savol javob qilayotgan birodarlarimiz bo'lsa, unga o'ta qolamiz. Internetimiz biroz pastroq.
Savollarımız kattıyken. Dilden suhbat, çarçıgan adamlarını şöyle oturmayımız. Bemalol bo'lsa, bemalol suhbatlaşıp oturamız. Kadir keçesinin yan umidi var. İnşallah kadir keçelerinden biri buluşu mümkün. Salam bergen birodarlarımızga. وعليكم السلام ورحمة الله. دعاء كليت كلارن دعاء لارن الله تعالى إجابات كلسن. موضوع آيت يا كي شو قدر كتشس آيت سؤال جواب لارمز و موضوع لان چيقل لميمز بيمالال بلغن موضوع لارمز ده سؤال جواب لارجة ورن أجرتمز. Telefon bu pahalı. Bismillah. Oybek Eshmetov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. İlmi laduni qanaqa ilm debdilar. O'zi ilmi laduni bu arabcha so'z. Milladun Hakimin Habir ayet kerimede ladun kelimesi gelen huzur manası, huzurdan Allah'tan berilgen, Allah'ın huzurdan berilgen ilim deyiladi. Lugatta manası şu. Her kanday ilim Allah'ın ilmi, Allah'tan berilgen ilim kısaplanadı. İlme de laduni deyiladi. Allah'tan bugün bir ilim ata kılsın deyip dua kılınadı. Bu şu manada ifadesi var şuna. Lekin bunu tasavvuf ulamaları, ruhi terbiye ulamaları ilmi laduniden murad Allah subhanahu ve ta'ala'nın başkalarına bildirmeyen fahimini, başkalarına vermeyen alohida ilimlerini ham ifadesi sıfatı da keltirişken. Yusuf aleyhissalatu vesselam'ın ta'vili rüya, tüşlerinin ta'vilini Allah mucize sıfatla bilgerliğine hem ilmi laduni deyip itiraf kılışken. Bu öz özden bir gün adam uklap ertelap onu oradan tursa ilmi laduniye erişip kalar degen gap yok. Bu insanın bazı vaziyetlerde başka kegen imtihallar öz atrafıdaki cemaanın seviyesi Allah subhanahu wa ta'ala'nın unga bergan tevfiqi orqali bazı adamlarda başkalar ko'rmagan, başkalar yetib bormagan ufqqa yetib borishligi ham ilmi laduniyning bir tajallisi hisoblanadi. Albatta bularning barchasiga duo bilan, taqvo bilan erishiladi. Hazrati Abu Hanifa Imomi Azam radhiyallohu anhuni e'tiroflari bor. Bir masalada yechim bo'lmay qolsa, 2 rakat namoz o'qib Allohdan so'rardim, keyin yechim bo'lardi deganlar. O'sha yechim bo'lmay qolgan masalalarda Allohga bog'lanish, Allohni o'zidan so'rash, ibodatga, Allohni yordamiga muhtojligini e'tirof qilish va Alloh unga o'shani fahmni ko'rsatib bildirishligi ilmi laduniy bo'ladi. İlimni misol uchun deylik Alloh taolo Davud alayhissalotu vasallamga va allamnahu sun'ata labusin degan. Ya'ni savut ilmini Davudga o'rgatdik degan. U ta'lim ma'lumot u. Kiyim tikishlikni misol uchun savutni yasash ilm hisoblanadi. U ham ilm. Lekin bu ma'lumotdan iborat. Ma'lumotlarga amal qilasiz,
va o'sha amal qilish oqibatida sovut tikasiz. Lekin Sulaymon alayhi salatu vasallamning o'sha savol so'rab kelgan odamlarga bergan javoblarining isobatli bo'lgani, haqiqatga muvofiq bo'lganligini zikri kelganda va fahamnaha Sulaymon degan. Biz Sulaymonga fahm berdik. O'sha masalaning eng tub nozik jihatlarigacha fahm berdik deydi. U voqea hodisani ko'pchilik bilsa kerak, hodisa shunday bo'ladi. Ikkita odam shikoyat qilib keladi bitta odam. Nima deydi? Bu odamning qo'ylari meni bog'imni vayron qilib tashadi. Bog'imni hammasini vayron qilib tashadi. Buni hukmini ayting deydi. Shunda Davud alayhissalom ularga hukm aytadilar. Unga falon bunga falon deb hukm aytganlarida ular chiqib ketayotganda Sulaymon alayhissalomga ro'baro bo'lishadi. So'raganlarida shunaqa shunaqa deganda u kishi kelib Sulaymon alayhissalomga menimcha boshqacha qilishimiz kerak. Nima qilish kerak? Deganda bog'ni qo'y egasiga berish kerak. Qo'yni bog' egalariga berish kerak. Va bog' egasi u qo'ylarni o'zi boqib, sutini ichib, tug'ilgan natijasini o'ziga olsin. Bog'ni qo'y egalari bog'ni isloq qilsin. Bu vaqt mobaynida. Isloq bo'lgandan keyin bog'ni egasi bog'ga qaytarib bersin, qo'yni egasi qo'yga qaytarib bersin. Shun bilan o'rtada adolat bo'ladi. Deganda Alloh subhanahu va taolo mana shu fiqhni, mana shu ilmni va fahamnaha Sulaymon dedi. Sulaymonga biz bu ilmni berdik. Ilm demadi, allamnahu Sulaymon demadi. Sulaymonga fahm berdik dedi. Fatvo borasida, ilm borasida laduniy bir tushunchalar kerak, ziyraklik kerak. Ijtihod masalalarida ham bunga o'xshagan narsalarni mujtahidlarimiz sanagan. Imom Shofiyini bir qancha shartlari bor ijtihodda. Ijtihodda bunga o'xshagan fahm zarur. Fahmsiz, tushunchasiz Qur'ondan, hadisdan olaveraman deyishlikni naqadar sayoz gap ekanligini tushunasiz ilmga kirib borsangiz. Ilmni ichiga kirib bormagan odamning tanqidi naqadar jarangdor. Oson tanqid qoraveradi. Abu Hanifa xato qilgan, u xato qilgan, bu xato qilgan, u kim bo'pti, bu kim bo'pti qilishaveradi. Lekin ilmni ichiga kirgan odam, ilmning nozik jihatlaridan bir oz xabardor bo'lgan odam o'ta nozik nuqtalar borligini, Allohning yordami o'ta zarur ekanligini o'sha ilm ichida ko'radi. Ilmning ko'chasidan o'tmasdan turib ko'p katta gapirib olishlik insonni bir kun kirib xijolat qilib qo'yadi. Ilmi laduniyning bir ma'nolaridan bittasi shu. Alloh subhanahu va taoloning fahm berishi, fiqhni berishi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi sharifda aytdilarki, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid din" dedilar. Alloh kimga yaxshilikni iroda qilsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Dinda olim qilib qo'yadi demadilar. Dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Olim Bismillah. Biroz zaryadga muskamayibdi. Olimning ilmda ma'lumotlari bor. Ma'lumotlarni biladi. Olim ilmda ma'lumotlarga ega. Lekin faqih o'sha ma'lumotlarning nimasi insonlarga foyda-yu, nimasi insonlarga zarar, uni bilsa faqih bo'ladi. Faqih nima zararli, nima foydaliini bilishlik. Undan ham o'taki, undan ham yuqori turadigani nima foydadan ko'ra foydaliroq, nima zarardan ko'ra zararliroq. Buni ajrata olish uchun fiqh kerak. Buni ajrata olishlik uchun katta miqdorda ya'ni tavfiq kerak. Taqvo kerak. Allohdan bo'lgan yordam kerak, laduniy kuch kerak, quvvat kerak. Mana shu narsalarning ham ifodasi bor. Ilhom ma'nosi ham bor. Laduniy ilmda ilhom ma'nosi ham bor. Alloh taolo ilhom qiladi. Mihrobga chiqib gapiradigan imomlarimiz bilan gaplashib ko'ringda. Imomlarimiz mihrobga chiqishdan oldin mavzuni olishadi, tayyorgarlik qilishadi, oyatlarni, hadislarni, salaf ulamolaridan bo'lgan hodisalarni yozib olishib, mihrobga chiqib suhbatni boshlagan paytlarida
2 3 4 5 minutdan keyin tayyorgarlik qilgan ilmlari tamomila boshqa o'zangga tushib ketib qoladi. Boshqa narsalarni gapira boshlashadi. Buni ilhom deyiladi. Mehrob gapirtiradi odamni. Mehrobda astoydil Allohdan so'rab, "Ey Alloh, menga manfaatli ilm bergin va fahm bergin. Chunki fahm menda yo'q, sen bersang menda fahm bo'ladi" deb Allohni o'ziga suyanib mehrobga chiqsangiz, mehrobning atrofida o'tirgan nimaga ehtiyoji bor, nimadan savol javob qilishlikni bilmay turgan qavmga Alloh subhanahu va taolo siz orqali haqiqatlarni yetkazdiradi. Siz u joyda ishtirokchisiz xolos. Allohga suyanganingizdan keyin sizni gapirtirgan Alloh bo'ladi. Mana shu narsalarni laduniy ilmning bir jabhalari, bir jihatlari sifatida e'tirof qilinadi. Bunga tasavvuf juda ham zarur. Tasavvuf ruhiy tarbiya, ruhiy poklik, qalbiy poklik juda zarur. Tazkiya o'zini o'zi doim tergashlik zarur. O'sha o'rinlarda ilmi laduniydan umid qilinadi. Hech narsa o'qimasdan turib, hech bitta riyozat chekmasdan turib ilmi laduniyni kutib yashash to'g'ri emas. Va undan tashqari ulug' zotlarning duolari, ulkan tajribaga ega bo'lgan ahli ilmlarning maslahatlari ham ilmi laduniyning darichalaridan, eshiklaridan bir hisoblanadi. Hozirgi kunda ba'zi taassuflar bor, afsus qilishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Misol uchun deylik, bizdan oldingi avlod, ya'ni bizning ustoz avlodlarimiz, shayx hazratlarining tengqurlari, u kishining atrofidagi zotlar, u kishining suhbatini olgan ulug' yoshdagi ulamolarni bugungi kunda tiriklari bor. Oramizda turgan duogo'yimiz bo'lib turgan zotlar bor. Ular rasmiy imom emas, lekin mehrobda kelib o'tirishlikka yarashadigan odamlar. Hozir ba'zi yosh imomlarimiz, ya'ni men mutlaq hamma imomlarni aytmayman, tajriba ma'nosida biroz tajribasi kamroq bo'lgan yosh imomlarimiz e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlardan biri bu. O'sha xizmat qilgan, lekin rasman bugun imom bo'lmasa-da, masjidda e'tibor topgan, ulamolik xizmatini qilgan odamlarni e'tiborini, hurmatini joyiga qo'yib qo'yish kerak. Mehrobga chaqirish kerak, duo qildirish kerak, ularning maslahatini olish kerak. Ular yurgan yo'lning qaysi birida natijaga erishish mumkinligini maslahatini olish kerak. Chetga surmaslik kerak ularni. Xunuk ba'zi gaplarni eshityapmiz, xunuk yomon gaplarni. Rasmiy imomga o'rgatishar ekan shuni. Hozirgi kundagi yosh rasmiy imomlarimizga o'rgatishar ekanki, ha falonchi ahli ilm bir paytlar ahli ilm deb tanilgan, lekin aslida soqoli sandan uzunroq xolos, hech narsa emas u. Sen o'zing jilovni qo'liga ol deyishar ekan. Uyat bu gap. Ulug'larimizni hurmat qilmagan Mallam yuvaqqir kabirana, kim bizning ulug'larimizni, kattalarimizni, viqorini, salobatini, haybatini o'rniga qo'ymasa, falaysa minna deganlar, bizdan emas ular deganlar. Mehmonni hurmat qilmaslik, yosh bolalarni e'zoz qilmaslik va ulug'larimizni viqorini o'rniga qo'ymaslik bizdan emas u. Ahli ilm bo'lgan bir odam ketyapti, oldiga turib shataloq otib yugurib ketish to'g'ri emas u. Uning viqorini o'rniga qo'yishimiz kerak. Ana o'shanda yoshlarimiz, yangi xizmat uchun mehrobga chiqayotgan birodarlarimiz ilmi laduniyga shu orqali erishishadi. Ahli ilmlarning farosati, ahli ilmlarning tavajjuhi, ahlulloh Allohning xos bandalarining tavajjuhidan umidvor bo'lish kerak. Ularning ko'nglini topish kerak. Zohiriychilar bunaqa gaplarda shirk qildi degan gapni bemalol gapirib yuborishadi, noto'g'ri gap u. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlarida bunga bir qancha misollar bor. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam savol qilganlar. "Ey Umar, meni yaxshi ko'rasanmi?" deganlar. "Ha, yaxshi ko'raman." "Oila a'zolaringdan ham yaxshi ko'rasanmi?" "Ha." "Butun insoniyatdan ham meni yaxshi ko'rasanmi?" deganlarda "Ha" degan. Va "O'zingdan ham ko'ra meni yaxshi ko'rasanmi?" deganlar.
deganlarda Hazrati Umar yo'q deganlar. O'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmas ekanman degan. Bu degani maqom hali yetmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qasd qilgan, tarbiya qilib yetishtirmoqchi bo'lgan maqomda emas hali Umar. Umardek zota yo'q deganlar. O'zimni yaxshi ko'rar ekanman deganlar. Ya'ni munofiqlik qilmaganlar, borini aytganlar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bo'lmadi deganlar. O'zingdan ham ko'ra meni yaxshi ko'rishing kerak. Shunda iymoning komil bo'ladi. Deganlarida Hazrati Umar o'sha zahoti endi o'zimdan ham ko'ra sizni yaxshi ko'raman degan. Endi bo'ldi deganlar. Shu joyda ulamolarimiz aytadiki, ruhiy tarbiya ulamolarimiz aytishadiki, xo'p, Hazrati Umarni o'sha soniyalarda maqomlarining yana ko'tarilishligi nima sabab bo'ldi? Deganda Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nuroniy tavajjuhlari sabab bo'lgan. Bir tavajjuh bilan Hazrati Umarning darajalarini ko'taryaptilar. Rasulullohning suhbatlaridagi saviya o'shaning uchun ulug' turadi. O'shaning uchun maqom baland turadi. Rasulullohni ko'rgan sahobadek ming avliyo teng bo'lmaydi Rasulullohni ko'rmagan. Shuning uchun ulamolarimizni ko'rgan, ularning suhbatini olgan, ularning tavajjuhidan nasibador bo'lgan odamlar o'sadi. Ilmi laduniyning bir darichasi bu ham. O'sha orqali oladi. Tavajjuh muhim. E'tibor, hurmat muhim. Muxolifat qilmaslik kerak ulamolarning orasiga. Ahli ilm yo'liga yurgan odam, imomlik peshvoligini vazifasidagi odamlar shu narsalarga e'tibor berishlari kerak. Muslim degan birodarim savol beryaptilar. Assalomu alaykum. 3-10 kunligida bo'lmaydimi qadr kechasi qora aka debdilar. 3-10 kunligining tog' kunlarida ekanligiga hadislar bor, yuqorida aytdik va mutlaq Ramazonning tog' kunlarida ekanligiga ham ba'zi hadislar bor. Ramazon-i sharifning har bir kechasi qadr aslida. Har bir kechasi qadr. Qadri bor kechalar. Va har bir kechasini ihyo qilishga harakat qilish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qadr kechasining qachonligi menga aytildi. Faqat ikkita musulmonning urushib turganligi sababli esdan chiqdi meni, esimdan chiqdi deganlari hadisidan buni ham yaxshiligi bor degan qo'shimchasi bor. Yaxshiligi shu, biz har bir kechani qadr bilishimiz kerak, e'tiborga olishimiz kerak. Agar 27-chi kechada aniq shu xolos, boshqa kunlarning e'tibori yo'q deysa, odamlar faqat 27-ga hadaf oladi, 27-ga mo'ljalni to'g'rilaydi, qolgan paytda g'ofil bo'ladi. Unday qilmaslik kerak. Har bir kecha qadr bo'lishi mumkin. Shak kunini ham bo'lishligida hikmat shu. Shak kuni bor-ku. Ertaga Ramazonmikin, bugunmikin Ramazon deganda shaklanib qolganmiz. Aniq oyni ko'rib roza tutdik, tutdik mayli. Lekin shak bilan tutilgan bo'lsa, misol uchun deylik, ba'zi joylarda 16, ba'zi joylarda 17-chi kun tutilgan bo'lsa, 16 to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, biz toq degan kunlar juft bo'ladi. 17 to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, biz juft degan kunlar toq bo'ladi. Demak, 30 kun Ramazon qadr hisoblanadi shunda. Shuni ham e'tiborga olish kerak. Buni ham Alloh tomonidan bo'lgan rahmat deb qabul qilish kerak. Ummatning birdamligi, boshqa jihatlar albatta foydali, lekin qadrning tog' kunlarda ekanligidagi rivoyat hammasiga tegishli. Yaqin birodarlarimiz ham uxlashmayapti, telefon qilishyapti. Yozib olay.
خب Adahamjon Usmonjonov degan birodarimiz. Ustoz, mening opam dam soldirishga borgan ekan. Dam soldirib bo'lgach, domla siz ham bo'yningizga olishingiz kerak debdi. Shu bor gapmi? Savolim tushunarsiz yoki noo'g'ri bo'lsa uzr debdilar. Bu dam soldirgani borgan opangizga tushuntiring, nazorat qiling. Unaqangi bo'yningizga oling deydigan odamlarga dam soldirgani bormasinlar. Uni domla deyapsiz, unaqalar domla emas. Unaqalar sharlatanlar bo'ladi. Apiristlar, folbinlik yetishtirib chiqaradigan fosiqlar bo'ladi. Bo'yningizga oling degani atrofiga klient ko'paytirmoqchi. Keyingi etapda nima qiladi? Bo'yniga olaman desa, unga ustozlik qiladi. Pataha beraman deydi, bitta qo'y so'ydiradi, qanchadir pul oladi. Keyin har 2-3 oyda patahani yangilab turing deydi. Manba qiladi uni. Folbinlikni ko'paytiradi, ummat jamiyat orasida o'zaro nizolarni ko'paytiradigan noto'g'ri odamlar. Noto'g'ri manzil ular. Ularga tushuntirish kerak. Dam solishlikni eng afzali inson o'ziga o'zi dam solishdir. Fotiha surasini 7 marta o'qib dam soling. Eng afzali shu. Ba'zi joylarda ba'zi birodarlarimizni ko'rib qolyapmiz. Men ruqiyachiman. Ruqiya bilan davolayman, mutaxassisman. Bunaqa mutaxassislik yo'q, bu kasb emas. Hatto ulamolar aytadiki, ruqiyani kasb qilib olgan odamga dam soldirib bo'lmaydi deydilar. Soldirmasin, afzal emas deydilar. Kasb emas-ki bu. Qaysi sahoba ruqiya bo'yicha kasb shug'ullangan? Kimni kasbi bo'lgan? Qaysi sahobada ruqiya kasbi bo'lgan? Har bitta sahoba o'zi dam solishlik bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga dam solishlik bilan rivoyatlari bor. Ruqiyachilik, men ruqiya bilan dam solaman, ruqiya qilaman degan odamlar ummat orasida vasvasani tarqatayotgan odamlar. O'zi shundoq ham bu ummat aqidasidagi bo'shlik sababidan vasvasaga uchrab turibdi. Ularning o'sha vasvasasiga senga jin kirib olibdi, senga ruqiya qilish kerak. 3 kun qatnashing kerak, 7 kun qatnashing kerak deyish bilan ularni vasvas qilmaslik kerak. Mana o'sha oqibatlari shu. Bittasiga borasan, sen bo'yningga olishing kerak deydi. Folbin yasaydi. Ha, Qur'ondan o'qir ekan. Ha, o'zingiz o'qing undan ko'ra. O'zingizga o'zingiz dam soling. Eng afzali bu. Zikrlarni qilib yuring. Hisn muslim duolarini o'qib yuring. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, bomdod namozidan keyin kim Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi va la fis sama'i va huvas samiul alimni 3 marta aytsa, kechgacha hech bitta zarar unga tegmaydi dedilar. Shom namozidan keyin aynan shuni o'qisa, erta tonggacha hech qanaqa zarar tegmaydi dedilar. Mana issiq sovuq qilaman deydimi, boshqa qiladimi, duoni o'qing, o'zingiz o'qing. Alloh taolo sizga alohida farishta tushiradi, sizni himoya qiladi kechgacha. Allohumma anta robbi la ilaha illa ant. Istig'for, sayyidul istig'for. Buni aytgan odam bomdoddan keyin aytsangiz, kechgacha o'lsangiz shahid bo'lasiz. Kechqurun aytsangiz, shomdan keyin tonggacha vafot topsangiz shahid bo'lasiz. Nima kerak yana? Ruqiya degan bitta shtat ochishimiz kerakmi? Ruqiyachi deb yozib qo'yishimiz kerakmi endi? Shu qoluvdi endi ummatni ichida qilinmagan ishlardan bittasi shu qolgan edi. Qachon to'g'ri tushunamiz? Qachon dinning asl maqsadlari nima ekanligini qachon to'g'ri fahmlaymiz? Shuning uchun ilm kerak. Shuning uchun ustozi ma'lum bo'lgan odamlarga ergashish kerak. Hamid Zohidov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Ustoz, Qur'onda ba'zi oyatlarda biz degan jumla bor. Ko'p keladi. Biz deyilishdan asosiy ma'no nima? Agar savolim noo'rin bo'lsa uzr, Alloh ilmingiz ziyoda qilsin, Alloh sizdan rozi bo'lsin debdilar. Qur'oni Karimda biz kalimasi bir necha o'rinlarda kelgan. Misol uchun A'udhu billahi minash shaytonir rojim, Hujur surasida
Hicr suresinde Allah Teala merhamet kıladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Elbette biz zikrini özümüz nazil kıldık. Elbette biz onu özümüz muhafaza kılamız. Bunda biz kelimesi var. İnna enzelnahu fi leylatil kadr. Biz Kur'an'ı leylatil kadr'da nazil kıldık. Biz diyebdi Allah Teala. Ve nunazzilu minel Kur'an ma huwa şifaun. Biz Kur'an'da şifa nazil kıldık. Biz diyebdi Allah Teala. Şimdi biz kelimesi biz kelimesi lügat yani til kaidesi de iki hıl mananı ifade kıladı. Biz, siz kelimesi iki hıl mananı ifade kıladı. Birincisi hakikatte köplikini ifade kıladı. Köp, cem. Üçten köp ne? Üç ve ondan iki ve ondan artığını ifade kıladı. Biz deyiladı. İkinci manası ihtiramını ifade kıladı. Özü bitti bulsa da, yegana bulsa da biz deyiştik tazim. Cem, köplikini tazim manası var. Hürmet manası, uluğulaş manası var. Mesela deyilik, Özbek'te de deyen var bu. Özbek lügatımızda. Tanımayan adam İngilizce karab sen demeyiz. Demek ki sen deyişinizde bir hürmetlik var. Demek ki sizleysiz. O köpçülükmez ki. Bitti adam ki siz deyisiz. Demek için hürmet manasını ifade kılas ucayla. Demek her bitti lügatta bu var. Kur'an-ı Kerim Arap lügatı da istilahı da hem bu kaidelerini ortaya koyadı. Birinci manası, birinci cevap şu. İnna nahnu nazzalna zikra'dan murat bunu biz kıldık deyip Allah Teala işinin uluğ ekelliğine dalalet kılıyordu. O işini kıyan zat, uluğ zat, tazimge layık zat ekelliğine dalalet kılıp biz diyordu. Bu birinci manası. Lekin bu biz degende Allah Teala'nın köp ekelliğine dalalet kılmaydı. Haşa. Bu notur gap. Allah Teala yegane zat. Ve biz deyişten maksat o ayetlerde kılınetken işinin kılıvçı zatını uluğunluğuna dalalet kılıyordu. Hürmet manası, itibar manasıdır. Bu birincisi. İkincisi Allah Subhanehu ve Teala bendelerine talim sıfatı da biz niyem işletelim. Yani Allah Teala özü nazil kıldı onu. Lekin bu nazil kılıçlikte doğrudan doğru kitap haleti de Kabe'nin üstüge tap kılıp kitap çürüp koyuşu mümkün idi. Yok, bunu iştirakige köp feriştelerini ortaya koydu. Ular arkali kıldırdı. Cibril aleyhissalatu vesselam vahiyini ap gelip lavhul mahfuzdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ayet mu ayet keltirip durdu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o ayetlerini ümmetlerge, insanlarge yetkazdılar. Ve insanlar içinde sahabeler o Kur'an ayetlerini özleri yodlap alışıp keyingi ümmetlerge nakıl kıldılar. Keyingi ümmetler, keyingi ümmetlerge avlattan avlatke, avlattan avlatke bizgeçe yetip gelgen, Kur'an'ge hizmet kılgen, berçe insaniyet bulsun, ferişteler bulsun, berçesini Allah Teala özünün yegane ilahi kudretige koşup zikir kıldı. Bunlar hemmesi hizmetteki, benim hizmetimdeki zatlar degen manada. Kemterlik manası ve bendeler hem men kıldım demesinden biz kıldık desinler. Degen manada. Allah subhanehu ve teala kadir zat. Hiçbir kıyan işiden mesul bumegen zat. Şundak bulsa da biz deyipti. Bu bizni içige Kur'an'ge hizmet kılgen her bitti adamını kırdı yaptı. Hizmetlerini itiraf kılıyordu. Ularını mükafat bilen mükafatla yaptı. Bizni cemaamız degendik kılıyordu. Bizni kemandamız deyipti. Bugün gitil bilen etkendi. Allah'ın diniye hizmet kıladigen kemandını itirafka itibarga alıyordu. Sünnetini inkar kıladigenlerge iki gün, üç günden bunu saval veremez. Biz kim? İnna nahnu nazzalna zikra'da biz kim? Zikrini nazil kıldık, onu biz muhafaza kılamız degendi. Farhat Asli degeni var. Farasat tarqatilgan paytda menimcha bormagan, kech qolib ketgan.
keyin kelgan paytda farosat tugagan, unga berilmagan. Yuribdi hozir ko'chada. Farosatdan mosuvo odamlar. Bizmush tasniyaymush. Aslida bizni mutakallimni tasniyasi yo'q, u joyda tasniya e'tibor qilinyapti. Kim o tasniya desam, Alloh bilan Jibril deyapti. Bizdan murod Alloh bilan Jibrilmush. Qanaqasiga Alloh bilan Jibril? Qatta bording, so'ng keyin payg'ambar alayhissalom qo'shib qo'ydi keyin uchinchisi. Javob yo'q. Holat shunaqa vaziyatda ularniki. Demak, biz kalimasidan ko'zlangan murod ilk avvalo ta'zim ma'nosi bor. Alloh subhanahu va taolo o'zining ulug'ligiga, hurmat e'tiboriga dalolat qilyapti, ko'plikka emas. Xuddi boshqa lug'atlarda hurmat ma'nosida sizlash ishlatilganga o'xshagan lug'atni ishlatyapti. Ikkinchi ma'nosi bandalarga ta'lim bo'lsin. O'zingiz qilgan bo'lsa ham atrofingizdagi sizga shu ishingizga ishtirokchilarni ham e'tirof qiling. Oddiy bitta mana ko'ylak. Mana shu ko'ylakka nechta odam xizmat qilgan? Tasavvur qiling, bitta ko'ylakni ko'ylak bo'lib meni ustimda kiyilishiga qadar nechta odam xizmat qilgan? Tasavvur qilsangiz, minglab odam chiqib ketadi shuni. Bitta ko'ylak bizga yetib kelgunga qadar. Ko'ylak meniki emas, bizniki bu. Shunaqa desam odobdan bo'ladi. Buni paxtani ekkandan tortib, buni yig'ishtirib olgandan tortib, buni ipiga yigirgandan tortib, eksport qilgan, zavodga olib borgan, tikkan, bichgan, olib kelgan, chiqargan, sotgan, sovg'a qilgan, hammasi bu bizning komanda bu. Bir burda non meni og'zimga kelib, menga rizq bo'lib kelguncha minglab odam bu nonning orqasida xizmat qiladi. Nafaqat minglab odam, bulut ham xizmat qiladi, quyosh ham xizmat qiladi, havo ham xizmat qiladi, yomg'ir ham xizmat qiladi, yer ham xizmat qiladi. Hamma narsa xizmat qiladi men uchun. Bir burda nonning og'zimga kelishi uchun. Shunga Bedir aytadiki, sharti insof na boshatki tu farmon nabari deydi. Oy, quyosh, bulut senga bir burda nonni keltirish uchun xizmat qiladi-yu, sen shu bir burda nonni yeb shuncha xizmat qildirib qo'ygan zotga shukr qilmasang insofdan emas-ku bu deydi. Mana shu ma'nolarning ifodasi bor biz kalimasida, Qur'oni Karimning biz deyishligida shunday ulug' ma'nolar bor. Baxtiyor Saidov degan birodarimiz savol: "Ustoz, sajda vaqtida oyoqlar orasi ochiq turadimi, jipslashib turadimi?" debdilar. Jipslashib turadi. Oyoqlar bir-biriga tegib turish kerak. Orqadagi ikkita oyog'ini qo'ygan paytingizda bu oyoqlar tegib turish kerak. Ko'pchilik bunday qilib qo'yiladi, orada ochiq joy to'g'ri emas. Tegib bir-biriga jipslashib turish kerak. Turganda oyoqni tikib to'g'ri qo'yib olaverasiz. Sajda qilgan paytda oyoqlar bir-biriga tegib turishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Qadirdonlar, endi oxirgi bitta savolni o'qiymiz. Saharlikka yaqinlashib qopti. Haqqimizga duo qilib namoz o'qib qo'yishingizni ham iltimos qilamiz. Namozga ham vaqtimiz bo'lsin. Bobur Boburov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum ustoz. Qur'oni Karimning Juma surasidagi oyatlarda ey iymon keltirganlar, juma kuni namozga nido qilinganda Allohning zikriga shoshiling va savdoni qo'ying. Agar bilsangiz, bu o'zingiz uchun yaxshidir" deyilgan. Men ko'p holatlarda savdo tufayli namozga bora olmaganman. Savol shuki, juma namoziga chiqmagan mahalimda qilgan savdo pulim harom bo'lganmi? Yana bir tanishimdan eshitganman, qatorasiga 3 juma uzrli qoldirsa bo'ladi, lekin 3 marta 2 juma qoldirsa bo'ladi uzr bilan. 3 marta qatorasiga namozga chiqmasa yaxshi emas degan, shu haqda ozgina tushuncha bersangiz debdilar. Namoz vaqtida qilingan savdo topilgan pul joiz emas musulmon odamga. Vadarul bay buyrug'u. Savdoni tark qilinglar. Ya'ni birinchi azondan keyingi azondan keyin savdo to'xtatish kerak. O'sha paytda qilingan savdo joiz emas. Namozga borish kerak, namozni o'qish kerak. Endi qilgan bo'lsa bir insonning bilmasdan turib qilib qo'ygan ishlariga
o'sha qilingan savdoni taxminan ishlab o'ylab hisoblaydi. Miqdorni kambag'allarga berib yuboradi. Va bundan keyin bu narsalarga yo'l bermaslik kerak bo'ladi. 3 marta jumaga uzursiz chiqsa qalbi quflanadi degan hadis bor. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bilib turib, jumaligini, farzligini bilib turib, muqim bo'lib turib, imkoniyati bo'lib turib, 4 muchasi sog' bo'lib turib, hech qanday uzursiz jumaga chiqmaslik insonning qalbini quflashligi sabab bo'lib qolishi mumkin, ehtiyot bo'lish kerak. Va hali aytganimizdek, faqat jumaga oid emas, namozlarga ham tegishli. Masalan deylik, asr namozining vaqti farazan 6 da kirsa, misol uchun chiqish payti 8 da deylik, 2 soat orada farq bor. Namoz vaqti kirganda namoz vaqti bo'ldi. O'qimagan odamning vaqti qisqarib boraveradi, qisqarib boraveradi, qisqarib boraveradi. 5 minut qoldi. 5 da kam 8 bo'ldi. Endi o'sha 5 minut kam 8 da namozdan boshqa barcha amal o'sha bandaga harom bo'ladi. Namozga bo'ldi ajrash kerak vaqt endi. Hech qanaqa boshqa uzri yo'qmi? Shar'iy uzri bo'lmagandan keyin surib borgan sari makruh bo'lib boraveradi. Oxirgi 5 minut qolganda o'sha paytda qilingan savdo, o'sha paytda qilingan shartnomalarni joiz emas. Namoz o'qish kerak, namozga o'tish kerak, namozni ado qilish kerak. Boshqa narsa sig'maydi endi. Juma kunida juma jamoat bilan o'qiladigan farz namoz Alloh taolo Qur'oni Karimda vadarul bayi savdoni tark qiling deyapti. Nido bo'lgandan keyin tark qiling deyapti. Ikkinchi azon aytilgandan keyin imom xutbaga chiqishi boshlagandan keyin bo'ldi. Tark qilib savdoni to'xtatib borib namozga shuru qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu kechalarda Allohning rahmatiga, barakotiga vosil aylasin. Dunyoda barcha musulmonlarni qilayotgan ibodatlarini qabul qilsin. Tutayotgan ro'zalarimizga beriladigan ajrlarni Alloh subhanahu va taolo dunyoyu oxiratda o'zi ko'paytirib bersin. Dunyodan o'tib ketgan, bu kunlarga yetib kela olmagan ulamolarimiz, mu'min, musulmon, yor do'st birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo bugungi kunlarda bo'layotgan ajr savoblardan bahramand qilsin. Ularni yotgan joylarida bu bo'layotgan ajrlardan o'zi Xudoy taolo xursand qilsin. Dini diyonatga amal qilib borishimizda xato, nuqson, kamchiliklardan bizlarni Xudoy taolo o'zi poklasin. Yaxshiliklarga sur'at bilan shoshiladigan, musobaqalashadigan do'stlar, yor do'stlardan bo'lishimizni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Kambag'allarning holidan xabar oladigan, yetim yesirlarning boshini silaydigan, beva bechoralarga ko'mak, yordamchi bo'ladigan xolis bandalardan bo'lishimizda Alloh taolo o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Qarzdorlar bor, qarz og'ir mavzulardan Alloh taolo qarzdorlarga najot bersin. G'ani boy birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo sahiyligini orttirsin. O'sha qiynalgan muhtojlarga yordam berishlarida Haq subhanahu va taolo qalblarini keng qilsin. Ahli ayollarimizning hayolarini ziyoda qilsin. Farzand zurriyotlarimizni tavfiqli, hidoyatli qilsin. Dunyoda bizlarni ko'zimizni quvontiradigan, dunyodan o'tganimizdan keyin orqamizdan yaxshilik, rahmat, duo, xayrlar yetkazib duo qilib turadigan va oxirat kunida, qiyomat kunida boshlarimizga izzat tojini kiydiradigan farzandlarimizni Xudoy taolo o'zi ziyodasi bilan ko'paytirib bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.